Nicht so top zu machen? Nein, ja. Şöyle söz hanım. Yakınlarımla, akıukalarım, ciyanlarımla sağlıyorum. Ertege bir şirin avukat kılıp, dasturkan bezeseyiz bir çakırsak uyge. Yığılma gelmemiz gelme, anca bu getirdik. Ne mi deyiz? Mayla, kere versin ki. Kuda kalırsa bir gel bular. Onda yukası ertege çakıramam. Hazır. Assalamu alaikum, yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Tushlik uchun dasturxon tayyormi? Kelib qolishadi hozir. Yo'q, tayyorlamadim. Nima? Nima qildi? Uydagi bor narsalarni yeb ketaverishadi. Alloh sizni kechirsin xonim, shunaqa niyatingiz borligini nimaga kech aytib qo'ymadingiz? Kelib qolishadi-ku hozir. Nima qilamiz endi? Bo'lmasa qo'ng'iroq qilib kelmasliklarini ayting, vassalom. Axir begona emaslar-ku. To'g'ri tushunishar. Hozir. Assalomu alaykum. Dada, qizim. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizlar? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Alaykum assalom. Sizlar yaxshimisiz? Qalaysan qizim? Oyi. Ha, yaxshi. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizlar. Qalaysan? Ye, Murod yaxshimisiz, Ulug'bek? Assalomu alaykum. Kuyov, ha? Kuyovingiz boy chiqib ketdilar. Boy ishxonasidan chaqirtiruvdi shunga. Hozir kelib qoladilar. Ha, kecha qo'ng'iroq qilib kelinglar, ertaga mehmon bo'lib ketinglar, kutib olamiz. Qo'ymadim. Yo'q. Ha? Oyi. Yo'q, hozir kelib qoladilar. Sizlar kiraveringlar, nimaga turibsizlar, dadajon, oyijon, kiravering uyga. Kiraveringlar, qani. Murodjon, yaxshi keldinglarmi? Ulug'bek qandaysan? Yaxshimisan? Kelinglar, kiraveringlar. Xush kelibsizlar. Alo. Alo. Da. Nimaga tushlikka meni yaqinlarimni chaqirganingizni aytmadingiz? Sizning yaqinlaringizmi? Menikimi? Nima farqi bor? Xo'jam, o'tinaman sizdan. O'tinaman sizdan, menga qarang. Uyda biroq bir tayinli narsa yo'q. Uni ustiga ovqat ham pishirmaganman. Shu ko'chadan tansiqroq tayyor tovum olib keling, iltimos, sharmanda qilmang. Men hozir uydan ancha uzoqdaman. Ustiga ustak. Sizning qarindoshlaringiz-ku? Meni yaqinlarimning oldiga qo'yadigan narsalar, uydagi bor narsalarni qo'ya qoling. To'g'ri tushunishar? Nima? Toki bu senga dars bo'lsin. Meni ham yaqinlarimni hurmat qilishni o'rgan. Senga qanday muomala qilishlarini istasang, boshqalarga ham shunday munosabatda bo'l.